Tom tosh bo'ldi, devor tosh bo'ldi, yer tosh bo'ldi, toshlar zahdan zah bo'ldi. Tog'ay Murodning otamdan qolgan dalalar romanidan iqtibos. Yurtga balo keldi. Yurtga yomon balo keldi. Yurtga sotqinlik balosi keldi. Yurtga xoinlik balosi keldi. Yurtga chaqimchilik balosi keldi. Balo degani guppa guppa keldi. Xo'lu quruqqa babbaravar o't qo'yib keldi. Qo'shni qo'shnini sotar bo'ldi. Shogird ustozga xoinlik qilar bo'ldi. Qo'li kalta qo'li uzunning ko'ziga chop suqar bo'ldi. Jiyan tog'ani chaqar bo'ldi. Ini og'ani chaqar bo'ldi. Boringki bola otani ham chaqar zamon bo'ldi-da. Bir kishi chaqqan odamga uch kishi hukm o'qir bo'ldi. Bir kishi olib borib turmaga tiqar bo'ldi. U bir kishi ajali yetmagan bo'lsa mayib majruh bo'lib 5-10 yilda turmadan chiqar bo'ldi. Ajali yetgan bo'lsa bir tukkaning tagida bir iymonsiz paqillatib otar bo'ldi. Bejanaza ketaverdi. Bekafan ketaverdi. Mamlakat turmaxona bo'ldi. Ochiqda yurgan odamning soni turmadagi odamning soniga yetay deb qoldi. Turmadagilarning ko'pi yangi turmaxona qurish bilan band bo'ldi. Xo'lu quruq babbaravar yongach, katta yozuvchiman, katta shoirman degani Sibirda muz yorib daraxt kesib yurgach, Jalasoyning kapadekkina maktabida Navoiydan dars berib yurgich, ko'ringanga she'r aytib yurgich Elmurod shoir ochiqda yursa, anavi xoinlar, anavi sotqinlar, anavi chaqimchilar kechasi tinch uxlay olarmidi? Hechda, bizdan shoir chiqdi dedi sotqin. Ota Elmurod, Elmurod shoir. G'arazli g'arazli yozadi, shubhali shubhali yozadi. O'qi, o'qi, sen o'qi ber, men eskichani o'qiy olmayman. Munday, munday yozadi, dedi chaqimchi va hijjalab she'r o'qidi. Erkingni berding xalqim, endi g'aming ortadi. Yelkanga mingan itlar tishlab har yon tortadi. Kim it stolga mushladi qora charm kamzulli? Kimni it deyapsan yaramas? Men emas, shoir it deydi, qilpilladi chaqimchi. Ana shu Elmurod katta og'amizni kuchuk deydi-da. Elmurod shoiringa ko'rsatib qo'yaman itning qanaqa bo'lishini, og'zidan ko'pik sachratdi qora kamzulli. Elmurodni yarim tunda sudrab ketishdi. Xotini bo'zlab qolaverdi Elmurod shoirning. Uch bolasi chirqillab qolaverdi Elmurod shoirning. 80ga borgan onasi yerni mushlab qarg'ab qolaverdi Elmurod shoirning. Cho'lpon degan maraz bilan qanday aloqang bor? Ayt, baqirdi qora charm kamzulli. U odamni tanimayman, dedi hamma yog'i momataloq bo'lib ketgan Elmurod. O'lay, agar tanimayman. Usmon Nosir degan maslakdoshingni ham tanimasan, Elmurodning yuziga musht soldi qora charm kamzulli. Uni ham ko'rganim yo'q dersan. Unday shoirlar Toshkentda bo'lsa, men bir Jalasoydan chiqmagan odam bo'lsam, qayerdan ko'raman u shoirlarni, dedi Elmurod yuzidan oqqan qonni artib. Tanisan, hammasini tanisan, etigi bilan Elmurodni qorniga tepdi qora kamzulli. Bukchayib qoldi Elmurod. Behbudiy bilan uchrashgansan, Elmurodni yelkasiga tepdi qora kamzulli. Yo, bundan ham tonasanmi? Burchakka uchib tushdi Elmurod.
Şaharda okuganimda bir iki kelib edi okuw joyimizga dedi qaddini zorga ko'targan Elmurod. Ular kim u? Men kim? Ular bilan gaplashish bizga yo'l bo'lsin, gaplashgansan. Undan ko'rsatmalar olib turgansan. Qanaqa ko'rsatmalar olib turganingni yozib berasan. Asl maqsadlaring nimaligini yozib berasan. Bo'lmasa, sen shoirchani turmada chiritaman. Elmurodga stakan noti qora charm kamzullik. Keyin bir qo'ng'iroqchani chaldi. Xonaga navbatchi militsioner kirdi. Bu buzg'un shoirni olib borib yakka kameraga tiqinglar. Ovqat bermanglar. Maslakdoshi, ustozi, sheriklari kimligini aytmaguncha kaltaklanglar. Navbatchi sudrab ketdi Elmurodni. Orqasidan g'ijinib qarab qolgan qora kamzulli alam bilan Elmurod shoirning satrini takrorladi. Yelkanga mingan itlar tishlab har yon tortadi. Qora charm kamzulli joyiga o'tirar ekan tishlari orasidan so'zlandi. Tishlab har yonga tortish mana bunaqa bo'ladi shoir. Mana bunaqa bo'ladi. Ay, tayoq bilan odam o'lmas ekan birodarlar. Urgan bilan odam o'lmas ekan birodarlar. Kim nima desa desin ammo ochlikdan ham odam o'lmas ekan. O'lsa Elmurod o'lardi. Shuncha tayoq yesa eshak o'lardi. Shuncha tayoqning yarmini yesa ho'kiz o'lardi, ammo Elmurod o'lmadi. Shuncha kun ovqat yemasa, suv ichmasa tuya o'lardi, fil o'lardi, ammo Elmurod o'lmadi. Odamning joni toshdan qattiq bo'ladi deganlari chin ekanda. Toshdan joni qattiq bo'ldi Elmurodning. Uraverib charchadi nazoratchilar. Uraverib qo'llari og'rib ketdi bechora nazoratchilarning. Urgilari kelmayam qoldi sho'rlik nazoratchilarning. Ammo bu Elmurod shoir deganlari o'r bo'lsa, qaysar bo'lsa, nima qilsin nazoratchilar ham? Xo'jayin aytgan gaplarni yozda qo'l qo'yib ber. Sen ham qutul, biz ham sendan qutulaylik shoir, jonga tegib ketding-ku. Elmurodning orqasiga tepdi birinchi nazoratchi. Shoir ko'rib, senday o'rini ko'rganim yo'q. Elmurodni ko'ksiga mushladi ikkinchi nazoratchi. Ana kattalaring Ali Sharafi, xo'jayin o'rgatgandek qilib yozib, qo'l qo'yib berdi-yu chiqdi ketdi. To'rtta shoir bilan bitta gazeta muharririni fosh qilib berdi. Ular qamaldi, bo'ldi. O'zi hozir mazza qilib xotinchasi, bola chaqasini oldida yuribdi. Ishi ham yaxshi. Gazetalaringa bosh muharrir bo'ldi. Ana u qamalgan muharrirni o'rniga sen ham xo'jayin aytganlarini yozib berib, mazza qilib uyingda yurmaysanmi ahmoq? Yana Elmurodni tepdi birinchi nazoratchi. Aytganlarimga ko'nsang, ishlab turgan maktabingga direktor qilib qo'yaman deyapti-ku xo'jayin Galvars. Menga direktorlik kerak emas dedi Elmurod. Direktorimiz yaxshi odam. U xo'jayiningiz aytgandek buzg'unchi emas. Buzg'unchi deb yoz dedimi yozasan dedi tashlanib ikkinchi nazoratchi. Yozmaganingga qo'ymaymiz. Ular yana tepkilashdi Elmurod shoirni. Yiqilib g'ujanak bo'lib qoldi Elmurod shoir, bo'ldi. O'lib qolmasin dedi birinchi nazoratchi. Bular o'lmaydi. Shoirlarning joni qattiq bo'ladi dedi ikkinchi nazoratchi. Mayli, yur. Men ham charchadim. Biroz dam olaylik. Aytinglar, uyga xat yozsin dedi qora charm kamzulli. Qaro onasi, xotini va bolalari kelsin. Ularni ko'rgach agar aytilganlarni yozib qo'l qo'yib bermasang, xotiningni olib qolamiz. Bir kecha biz bilan qoladi deyinglar. Shundan keyin ham yozib bermasa, o'zidan ko'rsin. Toshkentga jo'natib yuboramiz. Elmurodning xotini xat oldi. Sizlarni sog'indim.
Bolalarını sog'indim. Enamni sog'indim. Xudo bularga insof berdi shekilli, senga ruxsat. Xotining, enang, bolalaring ko'rgani kelsa mayli deyishyapti. Menga ul-bul ko'tarib kelib ovora bo'lmanglar. Juda bir narsa olib kelgin kelsa, bir chuqumgina palov qilib kel. Sen qiladigan zig'ir yog'li palovdan yegim kelgan. Bu yerga kelganimdan beri ovqat berishmaydi. Bir kunda bir stakan suv, bir to'g'ram bo'lka non berishadi xolos. Ba'zi kunlari shuni ham bermay qo'yishadi. Nimagadir 3-4 kundan beri ko'zimga tovoqdagi zig'ir yog'li palov ko'rinadi. Orom qoldimi Elmurodning xotinida? Halovat qoldimi Elmurodning xotinida? Endi nima qilsin? Uyda na go'sht bor, na zig'ir yog'i. Ammo palov qilib bormasa bo'lmaydi turmaxonaga. Eri zig'ir yog'li palov yegim kelgan deb yozibdi-da. Ay qurib ketsang yo'qchilik. Sotkilik bir narsa qo'liga ilinmaydi, ammo palov qilib bormasa bo'lmaydi turmaxonaga. Eri kelganimdan beri ovqat berishmaydi deb yozibdi-da. Birovdan chora kilogina go'shtga pul so'rashga beti chidamaydi Elmurodning xotinining. Ammo palov qilib bormasa bo'lmaydi turmaxonaga. Eri 3-4 kundan beri ko'zimga tovoqdagi zig'ir yog'li palov ko'rinadi deb yozibdi-da. Mehmon kelganda soladigan bir ko'rpasini yelkaladi Elmurodning xotini. Endi biznikiga keladigan mehmon qani? Dadasini ko'rgani boradigan bo'lib qoldik. Ukangizga bir tovoqqina osh qilib borsam devdim. Pulimiz yo'q edi. Shuni oling. Hozirroq go'sht bering iltimos. Xudo xayringizni bersin. Qassob ko'rpani yozib ko'rdi. Qassob ko'rpani ag'darib ko'rdi. Qassob ko'rpani qatlab qassobxona ichidagi taxmonga tiqdi. Qassob Elmurodning xotinining oldiga taroziga qo'yib ham o'tirmasdan mushtdek go'sht tashladi. Elmurodning xotini go'shtni yengi ichiga soldi. Rahmat. Bolalaringizning rohatini ko'ring. Elmurodning xotini ketgach, qassob ko'rpani olib yana bir ko'zdan kechirdi. Yana joyiga yig'ib qo'ygach, yonidagi kishiga dedi: "Ko'p bermadimmi ishqilib? Nima dedingiz?" Ay, attang, og'ir kunga qopti Elmurod ma'lum doilasi, qassob yomon kunga qopti dedi u odam bosh chayqab. Hammamizni bolamizni o'qitgichiydi. Mushtay go'shtni shunday berib yuborsangiz ham bo'lardi. Xudo biladi uyida boshqa ko'rpasi bormi, yo'qmi? Men aybim nima dedi qassob. Shunday berib yuboraversam, nima ko'p? Bunga o'xshagan och ko'p. Qamalgandi bolasi ko'p, qaysi biriga yetkazaman bulardi. Hali ham jon desin, eski bir ko'rpasi uchun bir oshli go'sht berdim. Endi ko'rpa bularga kerak bo'lmaydi. Ma'lum ketdimi? Qolganini ham tortadi. Urug' aymog'i quriydi endi ma'lumdi. Tavba deng ey, tavba deng ey, undan uzoqlashdi odam. Elmurodning xotini kelinligidan beri kiymagan, bolalarning to'yini qilganda kiyaman deb asrab qo'ygan bir atlas ko'ylagini ro'molga o'rab juvozchinikiga chiqdi. Juvozkashning xotiniga haligi ko'ylakni tutdi aylanay. Qo'shna, qizingiz kiyar. Kelin olsangiz az qotar, shuni olib eringizga ayting. Yarim kosagina zig'ir yog' bersin. Dadasini ko'rishga ruxsat tekkan ekan, bir tovoqqina osh qilib boray devdim. O'zingiz bilasiz, pulimiz yo'q. Iloyo, dunyo turguncha turing. Juvozkashning xotini ko'ylak bilan kosani ko'tarib juvozxonaga kirib ketdi. Juvozkashning xotini ko'ylak bilan kosani ko'tarib juvozxonadan chiqib keldi. Kosa to'la yog' bo'ldi. Ma'lumda xizmat ko'p. Bir kosa yog' ot bilan tuya bo'ptimi dedi yarim. Ko'ylagingizni ham olib ketarkansiz. Ko'ylakni Elmurod oqlanib kelganda kiyadi dedi yarim. Ko'zlari to'la yosh bo'ldi Elmurodning xotinining. Tillari to'la duo bo'ldi Elmurodning xotinining. Bizdan qaytmasa,
Xudodan qaytsin. Elmurodning onasini va 3ta bolasini ergashtirib turmaxonaga keldi Elmurodning xotini. 3 eshikdan o'tishdi. 3 eshikning ham katta-katta qulflarini ochib, bularni kirgizishib, orqalaridan yana katta-katta qulflarni qulflab qo'yishdi. Panjaralarning orasidan olib o'tishib, panjarali bir nim qorong'u xonaga kiritishdi. Boshlarida turib-turdi bir nazoratchi. Panjaraning narigi tarafidan Elmurodni olib keldi boshqa nazoratchi. Qo'llar otaga talpindi, koshki qo'llar otaga yetsa. Qo'llar bolalarga talpindi, koshki qo'llar bolalarga yetsa. Qo'llar panjaradan uzandi, mumkinmas to'ng'illadi birinchi nazoratchi. Panjara uzra termilishdilar. Panjara uzra so'rashdilar. O'zingni oldirib qo'yibsan, piqilladi Elmurodning onasi. Qishloqqa borsang, odamlar tanimaydi. Dadasi, osh qilib keluvdim. Siz yaxshi ko'rgan zig'ir yog'idan solganman. Sovunmasdan yeb olasizmi? Ustiga bitta patir yopilgan tovoqni dasturxoni bilan uzatdi Elmurodning xotini. Mumkin emas, tovoqni olib qo'ydi ikkinchi nazoratchi. Zig'ir yog'li palovni hidi gupillab turgan tovoqqa qarab bir yutini, bir tamshani, labini bir yalab qo'ydi Elmurod. Haqsizlikning, huquqsizlikning shunchalar bo'lishi ham mumkinligini ko'rib, ko'zlari yoshlanib ketdi Elmurodning xotinining. Uchrashuv tugagach kiritib beramiz. Xonasida yeydi, dedi birinchi nazoratchi. Yarim soat degani bir pasda o'tdi, ketdi. Elmurod qishloqdagi gaplarni so'rashga ulgura olmadi. Panjara ortidagilar Elmurodning gunohi nima ekanini bilishga ulgura olmadi. Vaqt tugadi, dedi birinchi nazoratchi. Mahbus uchrashuv xonasini tark eting, dedi ikkinchi nazoratchi. Yana qator-qator eshiklarni ochib qulflab, Elmurodning yaqinlarini olib chiqishdi. Yana qator-qator eshiklarni ochib qulflab, Elmurodni boshliqning xonasiga olib chiqishdi. Uyimdagilar ketdi deb o'ylasang, xato qilasan, dedi qoracharm kamzulli. To'g'ri, enang bolalaringni olib ketdi, ammo xotining qoldi. Ishonmasang ana, derazadan bir qarab qo'y. Birinchi nazoratchi Elmurodni deraza yoniga olib keldi. Faryod urib ketayotgan onasini ko'rdi Elmurod. Ortlariga qarab-qarab, yig'lab-yig'lab ketayotgan bolalarini ko'rdi Elmurod. Ularning orasida xotinini ko'rmadi Elmurod. Nomardlar, bir yulqindi Elmurod. Bir urib uni yerga ag'dardi ikkinchi nazoratchi. Biz hali nomard bo'ldikmi? 2 oydan beri bir enlik qog'ozga qo'l qo'ymayotgan sen ahmoq mard bo'lding-ku, biz nomard bo'ldikmi? Elmurodning oyoqlari orasiga tepdi qora charm kamzulli. Nomardlikni ana endi ko'rasan. Men aytgan gaplarni o'zing yozib, o'zing qo'l qo'yib berasan, bo'lmasa xotiningni mana bu qoplonlarning har biri sening ko'z oldingda xotin qilishadi. Shunda ham yozmasang, ertaga qizingni ham olib qolaman. Undan oshganga o'xshaydi yoshi. 4 qator narsani yozib qo'l qo'yish xotining va qizingni nomusidan qimmat tursa, o'rlik qilib yotaver. Ko'zimdan yo'qotinglar bu marazni. 2 nazoratchi Elmurodni sudrab borib kamerasiga tiqishdi. Yaxshilab yana bir o'ylab ko'r. Xo'jayin aytgan gaplarni, dedi birinchi nazoratchi. Biz buyruqni bajaruvchi odamlar emas, bizdan xafa bo'lma, dedi ikkinchi nazoratchi. Bizga farqi yo'q, shoirning xotinimi, olimning xotinimi, Ne kattalarni xotinlarini, ne kattalarni qizlarini, erlari yoki otalarining oldida rasvo qilganmiz oshna. Isnotni ko'tara olmay o'zlarini osib qo'yganini eshitdi. O'ylab ko'r, shoir, o'ylab ko'r. Nazoratchilar Elmurodning kamerasi ro'parasiga stul qo'yib o'tirishdi. Ular nima deyishayotganini eshitib yotdi Elmurod. Palovni nima qilding, xumpar? Sovumasin deb o'rab qo'yibman, olib kelaymi?
So'rab o'tirasanmi, tezroq olib kel. Hali shoir bola chaqasi bilan gaplashib bo'lguncha bo'lib qolay dedim. Hidi dimog'imni qitiqlab tashladi. Ha, men ham hidiga to'xat qila olmay uchrashuv vaqtining yarmi tugamay turib, uchrashuv vaqti tugadi, chiqinglar deb yubordim. Palovxon to'raning hidi o'zi ham dimog'ini yorib yuboray dedi-da. Bo'ldi, ko'p gapirmay palovni olib kel, sovib ketmasin. Birinchi nazoratchi tugunni olib kelib ochdi, ikkinchi nazoratchi patirni ushatdi. Ammo shoirning xotini patirni ham boplar ekan-a dedi bir bo'lagini og'ziga solib. Palovni o'ldirar ekan, palovni qani boshlasinlarchi dedi birinchi nazoratchi. Maqtay-maqtay palovni yedilar nazoratchilar. Bilaklarigacha zig'ir yog'ni oqizib, zig'ir yog'ni oqizib palovni yedilar nazoratchilar. Tamshanib, tamshanib yotdi Elmurod. Yutinib, yutinib yotdi Elmurod. Bay bay bay. Umrim bino bo'lib bunday shirin oshni yemaganman-ey dedi birinchi nazoratchi. Bu shoirni xotinini olib borib, yangangga osh qilishni o'rgatsammikin dedi ikkinchi nazoratchi. Endi olib borib nimani o'rgatasiz? Nima ishingizni qildirasiz? Sizni ixtiyoringizda kiringladi birinchi nazoratchi. Xo'jayin, shoirning xotini ikkovingizniki dedilar. Sizdan ortsa bizga-da, aka. Ikkalasi xoxolab kulishdi. Tishlarini g'ijirlatib, tishlarini g'ijirlatib yotdi Elmurod. Nihoyat o'rnidan turib, eshikka yaqin keldi Elmurod. Qog'oz beringlar. Qalam beringlar. Shoir bir nima dedimi dedi birinchi nazoratchi. Ingradi shekilli, bir joyi og'riyotgandir dedi ikkinchi nazoratchi. Oshni tugatib qo'yaylik, keyin xabar olarsan, ungacha shoiring o'lib qolmaydi. Ha, o'lmaydi. Shoirlarning joni qattiq bo'ladi. Bechora nazoratchilar ancha och qolishgan ekan. Oshni qoldirmay yeb tovoqdagi zig'ir yog'ning yuqini ham yalab yulqab qo'yishdi. Patir sho'rlikdan ham ushoq qolmadi. Kekirib, kekirib qo'ydi nazoratchilar. Kerishib, kerishib oldi nazoratchilar. Ammo zig'ir yog'li palov rosa odamga kuch berar ekanmi dedi birinchi nazoratchi. O'zimni doim gudanam kuchli, shijoatli his qilyapman. Men manchidan beri bunday kuchli ovqat yemagan ekanman. Kuchim bilagimga sig'may ketyapti. Sen idishlarni yig'ishtirib ol, men endi bu kuchni bir joyga sarf qilmasam bo'lmaydi dedi o'rnidan turgan ikkinchi nazoratchi. Borib shoirni 5-6 musht urmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi. Zig'ir yog'li oshdan keyin odamning qo'li ham boshqacha qichir ekan. Birinchi nazoratchi kula-kula idish tovoqni yig'ishtirishga tushdi. Ikkinchi nazoratchi yengini shimarib Elmurod yotgan kamera eshigini ochdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.